Hozir shunda 7 million so'm pulga man xohlagan paytim shu raqamlarda xarid qilsam bo'lar ekanda. Qoyili. Va nihoyat, tarixda bo'lmagan ishimiz bugun, 2 oktyabr, kechki 20:10 da sodir bo'ldi. Bu nima desalaring, hamma 5 million so'mdan bo'ladi deb jar savordiku. Yo'q, aka ukalar, o'sha sayt bugun shu vaqtda ishga tushdi va narxi 7 million so'mdan 100% O'zbekiston Respublikasi bo'ylab Toshkent shahar, Toshkent viloyat, barcha viloyatlarga jismoniy shaxslar uchun birinchi, ikkinchi, uchinchi toifalardan narxi 7 million so'mdan savdoga chiqdi. Eng muhim joyini aytib qo'yaman, sizlar chiroyli avtoraqamlarni mana shu sayt orqali xarid qilib turgan paytlaringda bir narsaga hushyor bo'linglar. Bu yerda gorizontal hamda kvadrat raqam bor ekan. Adashib kvadratga bosib yubormanglar, aka ukalar. Yo'qsa to'lagan 7 million pullaring shunday havoga uchib ketib qoladi. 7 million pulimiz havoga uchishini xohlamasa, aka ukalar, birinchi очередь da hushyor bo'lamiz. Mabodo shu saytda qaysidir joyda qiynalib turgan bo'lsalaring, biz operatorlarimizga murojaat qilsalaring, 24 ga 7 sizlar uchun yordam berishga tayyor. Salomat bo'linglar.